Uydan chiqib ketayotganda oynaga qarab yasanib chiqib keta. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan Instagram ahli. Mana bu заказ larimiz ham, xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. Ikki qanotli eshigimiz. Bitta, ikkita ikki qanotli qildim mehmonxonasiga, bu Samarqandga o'rnaydi. Xudo xohlasa, bu yoqda ham eshiklarimiz bor. Ko'rishinglar mumkin. Bular yopiq eshiklar, sifatlarini ham ko'rib turibsizlar, a'lo darajada. Замок lari magnitli замок. Oshuv moshular uchtadan, резинка lar bor. Kerakli narsasi hamma yo'q qo'yilgan. Xudo xohlasa, 0,8 debdi, горячий presslarda bosilgan. Xudo xohlasa, chiroyli qilib установка qilib beramiz egalariga. Hop, bunisi o'zimizga, Andijonga. Bu П-образный eshik, bunaqa joylar bo'ladigan bo'lsa, chiroyli qilib qilib beramiz. O'zimiz fason aytamiz. Zo'r qilib, xudo xohlasa, inshaalloh tutkizib beramiz. Kanalimizga layk bosib qo'yinglar. Подписка bo'lmaganlar подписка qilib qo'yinglar. Xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham kuzatib boringlar. Yangi yangi заказ larni qo'yib boramiz.